aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bosing As asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz ushbu videoda yopiq investitsiya fondlari to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'lasiz bundan oldingi ikkita videomizda biz ochiq investitsiya fondlari haqida bilib olgan edik pit ismli bir odam ochiq investitsiya fondini tashkil etgan edi va mana shu fond pit incorporated tomonidan boshqarilar edi odatda ka bu kabi investitsiya fondlari ajoyib nomlar bilan ataladi aytaylik ular o'zining fondini saturn fondi deb atashgansgan albatta men bu nomni taxminan belgilab oldim va mana shu fond pit incorporated tomonidan boshqariladi ochiq investitsiya fondlarining o'ziga xos jihati shundan iboratki ushbu fondga investitsiya qilgan biror bir investor xohlagan paytida o'zining pullarini qaytarib olishi mumkin ya'ni u ushbu fondning aksiyasini xarid qilgan bo'ladi biz oldingi darsda buni o'rgandik deylik u o'zining pullarini qaytarib olmoqchi shunda u fondga murojaat qiladi fond unga aksiyani qaytarib sotib olib pulini qaytarib berishni taklif qiladi shunday qilib investor pulini oladi fond esa aksiyani qaytarib oladi agar boshqa biror bir investor ushbu fondning aksiyalarini xarid qilishni xohlasa unda fond yana yangi aksiyalar chiqarishiga to'g'ri keladi va o'sha aksiyani har bitta aksiyaga to'g'ri keladigan aktivning sof qiymati bahosida sotadi shunday qilib bu ochiq investitsiya fondlarining faol fondlarichi shu kabi fondlar bormi o'zi ularning faoliyati qanday bo'ladi degan savol paydo bo'ladi albatta yopiq investitsiya fondlari bor biz hozir mana shu haqida gaplashamiz demak yozib qo'yamiz yopiq investitsiya fondlari bu fondning o'ziga xos jihatlari nimadan iborat ekanligini hozir bilib olamiz yopiq investitsiya fondlarining faoliyati ancha soddaroq bo'ladi ya'ni sodda qilib tushuntiradigan bo'lsam ushbu fondning aksiyalariga egalik qilish tuzilmasi eng boshidan yopiq bo'ladi deylik mana bu pit yopiq investitsiya fondi tashkil qilishga qaror qildi u yana qimmatbaho qog'ozlar va birja komissiyasidan o'zining fondini ro'yxatdan o'tkazadi va yopiq investitsiya fondini tashkil qiladi bozorda shunday investitsiya fondi ochgan investitsiya fondi ochganini e'lon qiladi barchaga o'zini yaxshi investor deb tanishtiradi shundan so'ng deylik bozordan uning investitsiya fondiga qiziquvchi 20 ta investor topildi va unga 20 ta investor investitsiya qilishga tayyor demak fond tashkil etildi 20 ta investor topildi deylik mana bu yerda 20 ta investorga ushbu fondning aksiyalari sotildi sanab o'tirmasdan mana shunday chiziqlar bilan keling bo'lib yuboramiz demak bularning har bittasi bitta investorga tegishli bo'lgan aksiyalarni ifodalaydi deylik yigirmata investorga tegishli bo'lgan aksiyalar bor misolimiz yanada sotaroq bo'lishi uchun har bitta investorga keling bittadan aksiya to'g'ri kelsin aytaylik har bitta investor ushbu fondga yuz dollardan sarmoya kiritdi shunda yigirmata odam yuz dollardan sarmoya kiritsa jami ikki ming dollar ho ikki ming dollar hosil hos bo'ladi demak ikki ming dollar endi fondning aktivlarida bor va endi pit mana shu ikki ming dollar pulni boshqaradi va mana shu puldan fondni boshqargani evaziga komissiya to'lovlari olib turadi deylik hali ham o'sha to'lovlar bir foizni tashkil etadi shunday qilib mana bu ikki ming dollar pul yig'ilgandan so'ng eng birinchi sodir bo'ladigan ish fond endi yopiladi ya'ni fond boshqalar uchun yopiq hisoblanadi endi boshqa hech kim investitsiya qila olmaydi shuningdek endi ushbu fond bozorda o'zini reklama qilishi ham shart emas ochiq investitsiya fondlarida esa hammasi boshqacha edi ular har bir savdo kunining oxiriga kelib yoki investorlarni yo'qotishadi yoki ya yangi investorlar jalb qilgan bo'lishadi shu jihatdan ham ular <laughs> doimiy ravishda bozorda <laughs> o'zlarining borligini <laughs> bildirib turish ya'ni fondini reklama qilib turishi kerak bo'ladi chunki fondga qanchalik ko'p investorlar jalb qilinsa shunchalik ko'proq foyda oladi lekin yopiq investitsiya fondi esa faqat fond ochilgan paytida o'zini reklama qiladi ya'ni shunday fond ochilganini e'lon qiladi yetarli miqdorda investorlar yig'ilganidan so'ng fond yopiladi ularga endi boshqa investorlarning keragi yo'q yopiq investitsiya fondlari boshqa aksiyalar chiqara olmaydi ham va aksiyalarni qaytarib sotib olmaydi ham endi biz boshida aytganimizdek ushbu fondning yigirmata investori bor demak ular yigirmata endi savol tug'iladi aytaylik siz mana shu 20 ta investorlardan birisiz va mana shu aksiyalarning bittasiga egalik qilmoqdasiz demak bitta aksiyaga deylik sizga pul juda ham zarur bo'lib qoldi ya'ni mana shu fondga bergan pulingiz kerak shunda siz qanday yo'l tutasiz siz bu aksiyani boshqa uchinchi shaxsga sotishingiz mumkin lekin investitsiya fondining o'ziga emas ular bu aksiyani qaytarib olishmaydi siz bu aksiyani xohlang Nasdaqda, xohlang nyu york fond birjasida yoki boshqa birja bozorlarida sotishingiz mumkin bo'ladi shunday qilib siz aksiyangizni ikkinchi bozorda sotish imkoniyatiga ega ekansiz aytaylik siz ibm kompaniyasining aksiyalarini xarid qilsangiz uni o'sha aksiyani xarid qilgan odamdan sotib olishingiz mumkin yoki sotsangiz ham uni boshqa biror bir uchinchi shaxsga sotasiz ya'ni bu yerda siz to'g'ridan to'g'ri korxonaning o'zi bilan oldi sotdini olib bormaysiz xuddi shunday bu aksiyalar ham ikkilamchi bozorda sotiladi endi ochiq investitsiya fondlari bilan yopiq investitsiya fondlari orasidagi asosiy farqni tushundingiz deb o'ylayman yopiq investitsiya fondlarining bonlarining bunday tuzilishi ular ko'proq likvidlilikni ushlab qolishiga sabab bo'ladi ya'ni likvidlik deganda de, biz aktivlarning pulga aylanishini nazarda tutmoqdamiz ochiq investitsiya fondlari esa har doim zaxirada naqd pullarni saqlab turishi kerak sababi biror bir investor o'zining pulini qaytarib olishni xohlasa bu pulni fond to'lab berishi kerak bo'ladi va aksiyani qaytarib oladi yopiq investitsiya fondlarida esa zaxirada hech qanday mablag'ni saqlash shart emas ular sarmoyaga tikilgan barcha pullarni o'zlari xohlaganidek tasarruf qilishi mumkin bo'ladi yopiq investitsiya fondlarining noqulay jihatlaridan biri shuki ushbu fondlar o'sish yoki kamayish jihatidan elastikligi past hisoblanadi investitsiyaning qiymati va investorlarning soni belgilangan bo'lganligi uchun ular safiga boshqa investorlarni qabul qila olishmaydi lekin yaxshi jihati esa investorlar aksiyasini sotmoqchi bo'lgan bo'lganda ularning zaxirasida ma'lum miqdorda pullar saqlanishi shart emas chunki investor aksiyalarni ikkilamchi bozorda sotadi shunday qilib yopiq investitsiya fondlarining asosiy jihatlari nimadan iborat ekanligini bilib oldik